ilab yetdim. Doim siz gaplaringiz qulog'imda turadi. Natijani Allohga topshiringlar, hech qachon natija kutmanglar. Natija siz o'qimasdan turib, men sizga bergan texnikalar hech qachon yordam bermaydi. Har doim qarz ikki qo'ldan chiqadi. Sizdan harakat, mana siz ham harakat qiling. Qo'shimcha vazifalarni bajarardim. Soatlab bajarardim vaqti kelganda. Boshda menga qanaqadir osonmasdek tuyuldi. Xuddi man ko'p mehnat qilib qo'yayotgandek tuyulardi-da. Уже keyin ikkita darsdan keyin anglovimni olganimdan keyin man sizdan oldin ham bir ikkita ustozlarda o'qiganman. Qanaqadir ongim isbotini ko'rmagandan keyin tortolmadi-da qalbim, boshqa tortolmadi-da. Keyin o'sha bolnitsada yotganimizda yonimdagi sherigim Nargiza judayam chiroyli gapirar ekansiz. Siz shunaqa nima faqatgina ozgina harakat qilib Allohga topshirishdan anaq qiling. Man tale ustozi podpishiklariman doim kuzatib boraman. Shu insonni bir marta quloq soling, prямой efirlari bo'ladi deganda, как раз o'sha kuni menga taklif qilgan. Shunda bitta xonada Sampida yotibmiz, beshta ayol hammamiz shu vaziyatda borganmiz. Bolamizni oldiga bir soatda bir marta kirgizadi. Prямой efiriz boshlandi kechki payt. Eshitib o'tiribman-da, insonlar sizga savol beryapti. Man o'zimni hayotimdagi savollarimga javob olishni boshladim. Bir ongimga tepdi, ikki, voy, mana ong ko'ryapti-yu, bilyapti-ku. Man doim ustozlarimdan so'raganimda qanaqadir chala javob olgandek bo'lardim-da, yarimida qolib ketar. To'xta dedim man bularni. Keyin prямой efiriz manga qanaqadir yetmagandek bo'ldi-da ustoz o'shanda. Sizni yana eshitgim keldi-da, qalbim tortdi-da shu tomonga. Ana undan keyin YouTube'da tekin bepul vebinarlaringizni ko'rishni boshladim. Bebaho vebinarlarni ko'rish boshladim. Ilohiy ayol bir, ilohiy ayol ikki, shukronalik nima vebinarlari. Ilohiy ayol bir ikkilardan shunaqa katta hali yozilmasimdan dedim. Shunaqa katta bomba anglashlar olib turibman. Yozilsam demak manda judayam zo'r bo'ladi. Man shu ilohiy ayolga yozilishim kerak. Bu yerda bir gap bor, ilohiy deb qo'yibdi. Nimadir bor. Rosa ustoz xohlab yozildimda keyin. Dedimda o'zimga ruxsat berib yubordim. Endi o'zgarishlarni atrofimdagi bo'layotgan o'zgarishlarni, biznesimdagi bo'lgan o'zgarishlarni o'zimga cheksiz kelayotgan, man cheksiz deyman-da ustoz, kelayotgan sovg'alarni chegarasi yo'q. Ishonasizmi? Men oldin o'zimga ruxsat bermagan ekanman-da, o'zimni loyiqmasman deb o'ylar ekanman. Doim o'zimni ko'rinishimdan mana hozir man judayam go'zalman. Men o'zimni sevaman. Ilohiy ayol texnikalardan keyin nimamni qabul qila olmaganman? Qabul qila olmaganman. Ilohiy ayoldagi birinchi, ikkinchi texnikalarda ayollikka ochilish, ayollikni qabul qilishda ildizimni topib olganman-da. Mana man kim bo'lishim kerak. Mana man kimman, qanaqa ayolman. Borimcha qabul qilishni boshladim. Ayollikka birinchi bo'lib ochilib, hamma qo'shimcha vazifalaringizni qildim. Qarabsanki, ustoz, siz aytardingiz, 2 oyda dasturlanadi qizlar, harakat qilsanglar 2 oyda dasturlanadi. Man 3 oyda dasturlandim, shunaqangi zo'r dasturlandim. Anglashlarni olishdi.